Al-Safi. Yangi ta'm, yangi sifat. Vanna va unitaz uchun vosita, slava vositasi, tozalik sarishtasi. Kun butun shirin toyingiz uchun bayrola. Oila mustahkamligi bevosita qaynona kelin munosabatlariga bog'liq. Qaynona emas, oyijonim deya mazali taomlari bilan ularning ko'nglini olgan yana 5ta kelinchak navbatdagi 14-chi mavsumga shay. Qarang, darro 14 bo'ldimi? Saharlik va iftorlik dasturxoni uchun eng sara taomlardan tortib shirinliklargacha hammasi bizda. Axir tajribali qaynona va yangiliklar yaratishga intiladigan kelin oshxonada. Ketdik, hammaga omad. Eng munosib juftlikni esa birgalikda aniqlaymiz. Oyjonimni general qilishda aslo taslim bo'lmayman. Qolgan kelinlar, ehtiyot bo'linglar. Ularga sovg'amiz tayyor. Mening qaynonam general. Birgalikda kuzatamiz. Yangi mavsum qahramonlari hammamiz uchun qiziq. Ular bilan tanishamiz. Qura tashlash natijasi bo'yicha shartimizni eng tajribali qaynona kelin Mirzayeva Nigora opa va Gulmiraxonlar boshlab berishadi. Ularning gap so'zlari, hattoki fe'l-atvorlari ham bir xil. Rustam va Dilfuza opa tarbiyachi bo'lganliklaridan bo'lsa kerak, tabiatan ko'ngilchan qaynona. Kelinlari Shahzodaxonni ham aslo koyimaydilar. Qaytgancha Shahzodaxon bu mavsumning eng kenjatoy kelini. Mir Islom va Matluba opa va Madinaxonni munosabatlariga ko'pchilik havas qilsa arziydi. Mana o'zingiz qarang. Chin ma'nodagi general qaynonaning leytenant kelini. Karimova Nozima opa endigina qaynonalik gashtini surishni boshladilar. Lekin kelinlari Dilobarxonni aytishicha qaynona kelin har bir ishni bamaslahat birgalikda bajarishadi. Ahilligingizga ko'z tegmasin. Rasul Xo'jayev va Nargiz opaning ko'rinishlari haqiqiy generallarni eslatadi. Jiddiy bo'lsalar-da, anchagina yumshoq va mehribon qaynona. Nargiz opaning kelinlari ham Nargizaxon. Qiziq, Nargizalarga omad kulib boqarmikan? Birgalikda kuzatamiz. Demak, birinchi kun Mirzayevlar shartni boshlab berishadi. Ikkinchi kun kenjatoy kelinimiz Shahzoda xonlarnikiga borsak, uchinchi kun Matluba opa va Madinaxon, to'rtinchi kun Nozima opa va Dilraboxon mezbonlikka tayyor va nihoyat 5-chi kun birinchi bosqichni qaynona kelin Nargizaxonlar yakunlab berishadi. Men bu suratdagi hamma qaynonalar bilan tanishib chiqdim. Bu qaynonalar, mening fikrimcha, hammasi ochiq ko'ngil, juda kelinlarga mehribon, samimiy ayollar. 4-chi suratdagi ayol Dilfuza opa bilan pastda biz tanishib oldik. Quvnoq qaynona ekanlar. Dilfuza xonim qattiqqo'rroq qaynonaga o'xshaysizlar menimcha. Yaxshilar lekin, pazanda bo'lsalar kerak, xudo xolasa bellashganda bilamiz. Dilfuza opa ham yaxshi. Ochiqqina, yovoshgina, qo'noq xotin bo'lsa kerak. Meni qo'limda tvoroglik koptokchalar desertini retsepti bor. Men bu retseptni Dilfuzaxonga beraman. Dilfuza opa Rustamova tarbiyachi, jiddiy qaynonalardan. Men Rustam va Dilfuza, yoshim 49 da. Shahzodaxon bitta-bitta kelinim meni, juda erkatoylar. Kelinlari Shahzodaxonni xursand qilish uchun esa gul sovg'a qilsangiz shuning o'zi kifoya. Gullarga mehr o'zgacha. Men Rustam va Shahzoda, yoshim 21 yoshda. Hozirda uy bekasiman. Farzandim tarbiyasi bilan bandman. Bu ko'rsatuvdan chiqishimni maqsad oyijonni general qilish va kelinlar bilan tajriba almashish. Mana biz Yunusobod bozoridamiz. Qani ketdi unda? Ketdi. Bizga 300 gram to'g'ri kerak. Shirin kerak, qurug'idan. 200 gram oq qaymog'ingizdan. Qancha bo'ladi xolajon? Yo'q, 10 ming beramiz. 10 ming rozi bo'ling. Mana onajonim, barakasini bersin. Valining ikkita. Mayonez kichkinasi bormi? Nechta pul bo'ldi? 950. 7000 beraylik.
kelinim bilan ko'p bozor qilaman har doim birgalikda. Go'sht olishga ko'proq bo'lib turaman, chunki odamlar bilan ko'proq go'sht tushganimga oyijon go'shtni jo'natadilar, yaxshi bilasiz deb. Qo'y go'shti keyingi sizga. Bizdagi laqam shirinroq joydan kerak, yog'i kamroq. Sarpanjingizda hech pullar? Kelishtirib berasiz. Olaveraman. 1 kilo kerak menga. Unda sal kichkinaroq yo'mi bo'tdi. Sizga nimaga sho'rvaga? Sho'rvaga kerak. Qanchalik bo'ldi? Qanchalik kimisin beri? Kelishtirasiz? Kelishtiring. Men rozi bo'ling, o'zi kuladi. Sen qiymaga o'tamiz, oyijon. Siz olib turing, men qiyma olaman. Qiymingizda hech pullar? 700 gram kerak menga. 19000 bor. Kelishtirasiz endi uka? 23 beramiz. Bizaga to'g'un laxm joydan kerak. 1 kilochi kerak. 22000 beray. Yo'q, 18 beraman. Bitta ukrop, bitta kashnich, bitta kabachkovi bu sal kattaroqidan. Rayhon kerak menga. Mana rayhon. Salat bari kerak. Kichkinaroqidan. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi sening? Kelishtiring. Yarim beringlik. Bering 2 yarim oyijon. Rozi bo'ling-ku. Qolijon, o'z sem aylimmi? Hayajonman. 3 ta bering bizaga bolgarskizdan. Qancha bo'ldi? 2 yarim. 2 yarim mi? Kelishtirasiz? Kelishtirib bering. Kelishtirganda kim yeymi? Bizga pomidor kerak. Kim yeymi qoling? Mana, rozi bo'ling-ku. Oyijon, pomidor olamiz endi bu yerdan. Bor ekan pomidorlari. 10 ta kerak menga, chiroylisidan. Botring solib qoling 4 ta dona. Buni sen tortingiz kelishamiz endi. Tushirib bering endi. Rozi bo'ling, nazgina. Bo'pti, 16000 bera qoling. Nech pullar bo'ladi? 13 ta dona kerak. 8000 bo'ladi. 7000 beringlar. 1 2 3 4 5 6. Bo'ldi. Qancha bo'ldi? 2000. Yo kerak bizaga. Kichkinasizmi? Mashina olaylik. Yarim kilo shakar. Shakar. Uningizda 200 gram kerak. 12000 beramiz. 10000 beramiz. 10000 rozi bo'ling. Kamiy rozi bo'ling. Oddiy. Assalomu alaykum. Piyoz nech pullar? 3 dona kerak. 3 dona. Bitta sabziz kerak. Nech pul bo'ldi? 1.5000 beraylik. Sog' bo'ling, xola. 4 ta kartoshka. Qancha bo'ldi? 1.5000. Rozi bo'ling, xo'p 1.5000ga. Men 500 qaytaring. Bez gazdan 2 ta berib yuboring, 1.5 litrlidan. 2000 beraman. Faqat paket bering. Paket hisob bering. Qurmolaringiz qanchada? 2000. Sizlarda. Qancha bo'ldi? 8000 beramiz. Qanchalik bo'ldi? 11000, 8000 bering. Qo'pan, rahmat. Nollaringiz qanchada? 3000. To'rtasi qancha bo'ladi? 12000. 10000 beringlik. Bo'ldi. Falga kerak menga. Qancha uningiz? 1.5000. 5000 beraman. Unda mana misol 6000. Bizaga sir kerak. Qancha? 100 gram kerak. 8.5. Kelishtiring. 6.5000 beramiz. Rozi bo'ling, men oltin olib qolay mashinada. Olib qoling. Rozi bo'ling. Bitta dona non bering, 5000 beraman. Tezlashtiring bo'la qoling. Nech pul? Nech pul? 2.5. 2000 rozi bo'ling. Mana bozorimiz ham qilib bo'ldi. Xudo xolasa endi ovqatlarimiz ham shirin chiqadi. Pulimizni ham tejab qoldik. Endi uyga, marhamat yuringlar. Bizga yarim soat vaqt berishdi. Bozorlarni tez-tez qilib, 5 minut vaqtlarim chiqib, 173 ming pul ishlatdik. 27 ming pul tejab qoldik. Qani ko'ramiz. Konvert ichida qanaqa taom bor. Oho, ichida tvoroqli, koftuchali desert bor ekan. Qani endi bir mani qo'limdan desert yeb ko'rasizlar. Mana Shahzodaxon bozorlarni ham qilib keldi. Siz menga bergan ovqatlaringizni keyin boshlayveraman. Sizga Nargiza opa bergan desertlarni birgalikda qilamiz ikkalamiz endi. Bismillah rahmon rahim. Men endi hozir suyoqatimizni go'shtini to'rab olaman. Masalan, men qizim bu yerda tuxumini qaynatib qo'yaman. Mayli, xo'p. Hozir mana go'shtlarimiz to'g'ra bo'ldi. Endi bulg'or qarampirimizni to'g'rab olamiz, ikkiga bo'lib olamiz. Mana tuxumimizni ham chaqib olib, aralashtiramiz. Go'shtimiz qaynaguncha sabzavotlarimizni to'g'rab olamiz.
sabzilarimiz sal kattaroq qilib to'g'rab olamiz, chunki qaynaganda ezilib ketmasligi uchun. Mana tayyor bo'ldi. Endi tovaga solib, quymoq qilamiz. Hozir ustu yegiligimizni tayyorlab olamiz. Unga kerak bo'ladi 1 kilo tovuq filesi. Men hozirda birinchi pishloqni qirishdan chiqarib beraman. Men hozir tovuqni marinovka qilib qo'yaman. Tovuqni marinovka qilib bo'ldim. Endi buni muzlatkichga qo'yib qo'yaman. Endi suyuq ovqatimizga kartoshkalarimizni to'g'rab olamiz. Tindirishga qo'yilgan tovuqni endi qovurib olamiz. Endi men betik qovoqni nonini kesib olaman. Tuxumni quymoq qilib tovuqlarimizga sovuramiz. Shahzoda? Labbe, hocam. Piyozni qizg'ichdan chiqarib bo'ldim. Endi siz bu yoqqa qilsam, men uni qo'rib turaman. Xo'p, bo'ladi. Endi shu ovqatimizga tiftechalarni qilib olamiz. Tiftechalarimiz bo'linib ketmasligi uchun bitta tuxumni sarig'i bizga kerak bo'ladi. Sarig'idan oqni ajratib olamiz. Tuxumimiz oq qovol bo'lmasligi uchun beti kabobimizga qo'shib yoramiz. Qiymamizni muzlatkichga qo'yib olamiz. Beti kabobini qiymasini qo'yib olamiz. Kabobimizni qiymasini muzlatkichga qo'yib qo'ydim. Shu ovqatimizni tiftelarini qo'yib olamiz. Suyi yegulini pomidorini to'g'rab olamiz. Limonoq shaklida. Ojo, men tiftelarni qo'yib olib pishirib olsam maylimi? Pishiravering qizim.
Mahal soyu gülüne, halge salıp, hayli varana, siz koyan şızı kulakani. Kabul. Sizi ona girelim. سویی روزانه فرقی اورا بودم. میمونه این دل پیچ کپایی بر ساعت که خوب پایم زه. بیتی کباب مزق بودم. 200 گرادیس که 25 منت که خوب پایم زه. من از این دل شرلیم زه گل کیلده. شازد دخمه من از کریم نت پایلی من سس خمرم پایل وارد سس. من اجبار خیم از خورم زه. من خواهد یک لیره 200 گرادیس لی پیچکی خمزه. شانس داد خواهیم شد من. درست من میمونم کتونم. آبادم. من خواهد زد بیتی کباب مزه. قیم آب مزگی اورس خلاصه من. اکروب لی جای نه. آرکاسیا خویارم شرال چخشیم.
İlahi amin. Allah'ım yüzlerimizi yarık kılıp, tüllerimizi uzun kılıp, esen aman, yakışı sağ salamat ruzalarını utkız bağlayalım ilahi. Assalamu alaikum, sevimli telekanalının sevimli muhlislere ve albette bizim Zukko ve Zaki qayrancalarımız hem de bizim çakkan kelincalarımız. Assalamu alaikum, siz bilen didar görüştürgenimizden ve hayat da kursamız. Haya, Nigora Poşa. Lappay. Biz bugün 14-ci mavsumning naqd 2-ci kundamiz. Ha, 2-ci kundamiz va Dilfuza opamlarni xonadonlarda mehmondamiz. Kelin poshamiz esa Shahzodaxon bo'ladilar. Xo'p, ko'p ham kuttirmasdan chunki hamma ro'zadorlar bu yerda. Marhamat, kelingizni chaqiring, keyin gaplashib o'ramiz. Shahzodaxon, kelin qizim, choy olib keling, mehmonlarga salom. Dilfuzaxon bilan Shahzodaxonning uylarida mehmon bo'ldik. Biz kelganimizdan ular eshikdan ochiq chehra bilan yaxshi kutib olishdi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, assalom. Yaxshimisiz, Shahzodaxon, charchab qolmadingizmi? Yaxshi kelibsizlar. Yaxshi yetib oldik. Charchabsiz. Hayajonlanyapsiz, charchabsiz anchagina, lekin yuzingizdagi tabassum turganidan biz juda ham xursandmiz. Rahmat. Bugun mehmondorchilikda menimcha kelin ko'proq hayajonlandi shekilli. Haya, bugungi mavzuni e'lon qilmaymizmi? Bugunchi, bilasizmi, sizni chiroyli bir salom bilan boshlagan narsangiz menga yoqdi. Ya'ni, duolar. Ha, yashang. Shu narsa haqida gaplashaylik. Kelishmam oldik-ku ikkalamiz. Duolar haqida gapiramiz deb Nigoraxon, juda ham chiroyli boshladingiz. Aynan shu mavzuga mos boshlab qo'ydingiz. Men aynan sizni mana shu xislatingizni ham hurmat qilaman. Nima deding? Nima? Ha doim duo olaman muhabbat opa, duo qilaylik, duo qiling deb turasiz. Chunki duo olgan inson kam bo'lmaydi. Kelinglar azizlar bo'lmasam, men badiiy kengash a'zolarimni o'tirishini qarang. Juda jiddiy kengash. Lekin endi bilasizmi, roza tutib, bular ham salgina toliqishgan. Sizlarga yoqdimi mavzu? Bugun biz duolar haqida gaplashsak. Ya'ni aynan duolarni ham turi ko'p, lekin ona duosini gapiraylik. Nima deysizlar? Ona duosida gap ko'p. Mavzuyimiz shunday. Xo'sh, Nigorpa. Rabbi. Ona joningizdan duo olgansiz. Xudoga shukr. Qani eslang ona joningizni. Ona duosida juda gap ko'p. Xudoga shukr. Ona jonim, Alloh rahmat qilsin, xojona edilar. Juda duo qildilar. Mana o'shani orqasidan Xudoga shukr shunaqa bo'lib, mana ikkita kelinim, bitta kuyovim bor. Navaralarim bor, Allohga shukr, shunaqa ko'karib yuribman deb o'ylayman. Ona duosi juda ham ko'p. Ona duo qilishdan charchamaysizmi? Charchamayman. Hech qachon charchamayman. Duoingizni qilasizmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Duo qilsanadigan odamlar ham bormi, Nigora? Yo'q, duo qilmay qolaman duo boshlaganimda. Bo'ldi, ona deb turishadimi? Lekin endi biz o'zimizni bitta narsadan hozir to'xtata olmaymiz. Nimada? Hozir ro'zadorlarga tezroq issiq yegulik tortish kerak. Marhamat. Shahzodani ovqatidan men lekin kamchilik topa olmadim. Yaxshi hammasi. Issiq yegulik to'g'ri tanlangan. Fransuzcha issiq yegulikdan endi birinchi marta yeb ko'rishim yaxshi chiqibdi. Fransuzcha suv yegulikni bu shaklda qilmaganman, lekin oldin qilganman. Menga unchalik yangi bo'lmadi. Fransuzcha suv yegulik ko'nglimdagi chiqmadi. Nargizaxon, siz nima deb o'ylaysiz o'zi? Yomg'ir bilan yer ko'karar, duo bilan el ko'karar deyshatdi endi. Siz o'zingiz mana shu duolarni har doim eshitganingizda bir qalbingiz boshqacha bo'lib ketadimi, yo'qmi? Albatta. Nimaga shunday ekan-a? Duoda gap ko'pda. Oltin oma duo qilgan maqollarimiz ham bor. Masalan, men o'zim har kuni ertalab o'g'illarimni duo qilib chiqarib yuboraman, kelinimni kechadi. Bir kun o'tdi bo'lib, duo qilsangiz, oyijon ishimiz o'xshaydi. Ishimiz rivojini beradi, duo qiling deb turishadi. Yo'q bo'lsa ishligi uncha o'xshamaydi. Qatta bo'lsangiz ham duo qiling dedi. Har doim onalar bobo bolalarni duo qiladi. Lekin albatta duo qilish kerak bolalarim. Duoda juda gap ketdi. Lekin mana shu duo qilmaydigan onalar ham bor-a, bilasizmi, Matluba? Eshitganmisiz shunaqa? Duo qilmaydigan onalar ham bo'lsa kerak, lekin men unaqa onalarni bilmasam. Bilmadim. Duo qilmaydigan desak, ko'sal noto'g'ri bo'lar. Eplab duoni qila olmaydigan desak, balkim to'g'ri bo'lar-a? Men lekin ochiq duo qila olmayman.
Ana bo'lmasa. Ichimda faqat duo qilaman. Hamisha. Tashqariga chiqaza olmaysiz. Tashqariga chiqaza olmayman. Mana egasini topadi deb-a? Yo, Nigora bilasizmi, hozir shu gapni aytganimdan keyinchi hozir ekran qarshisiga o'tirgan hamma ayollarimiz bir sergap tortishdi-da. Chunki ayrim bir ayollarimiz bor, tabiatan siniqqina, tabiatan miskin, haqiqiy bir muslima ayollarda. Agar ko'rsangizchi, shu duo qiling desangiz, pishir-pishir bu narsa qil duo. Nima dedi deysiz-da? Nima deganini ham bilmaysiz, tiliga chiqazisha olmaydi. Endi bu ham bo'lsa o'sha bizning sharqona filmimizdagi bir siz ham shunaqamisiz? Salbiyatchi yo'roqmi? Ana. Nima? Qo'lingiz duoga ochasiz-u, hamma duoni qilib-qilib. Ha. Madina, qanaqa duo qilasizlar? O'zi gapirtirasizmi? Yo'q, hamma gapni siz o'zingiz gapirasizmi? Qaynonamlar duo qilganlarda to'g'ri, etalli bir xillarda balkim bor gaplarni ayta olmasa, lekin hamma ona ham menimcha ayta olmasa kerak. Chunki ichki anaqasi duo qiladigan onalar ham bor. Bular sirasiga qaynonam kiradilar. Nega deganda ko'p duo qilganlarda biz ko'p eshitmaymiz duolarini. Balkim ichlarida gapirmanda. Lekin hamma onalar ham bab bolalarga yaxshilik tilasa kerak, duo qilib, hamma yaxshiliklarni etsak. Ona zotiki bor bolaga hech qaysi ishoning yomonlik tilamaydi, lekin hozirgina men aytganimdek, o'sha hamma duosini ham tiliga chiqazmaydiganlar bor-da, yoki endi mana sizlarning ham ishlaringizlar juda ham og'irda endi. O'sha yangi farishtachilar dunyoga kelishdi. Bular baribir duo qilsanglar kerak-a, ishlar. Albatta, albatta. Duosiz bo'lmaydi. Yangi insonni dunyoga keltirayotganda albatta duo qilib, bismillah rahmon rahim deb shu qo'l uramiz. O'shanda men ham bilamanki, duoni kuchini, kattaligini. Men shundan bilaman. Men o'zimda ham ko'p bilaman. Masha mani onajonim har doim duodilar bilaman. Aytadiku, onajonlarimiz bizani duogo'ylarimiz deyshadiku, ertalabdan kechgacha hali bo'y aytganingizdek hech qaysi masalan ona bolasiga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Har doim bolasiga ertalabdan shu ko'zini ochgandan bolasini duo qiladi. O'shaning uchun men o'ylayman, shu onajonim duolari bilan ham mana ishladi, mashaqa ishladi. Mana shu nimalarga yetib yurishimga shu ota-onam duolari deb o'ylayman. Endicha bitta narsa meni qiziqtiryapti. Nozim opa, mana siz ham qaynona, onasiz-da. Endi Dilraboni ham tez-tez duolar qilib turasizmi, Dilrabo? Albatta, albatta. Albatta, o'zim ham talaba bo'lganim uchun o'qishimiz davomida ko'p imtihonlardan o'tamiz. O'shanda ertalab vaqtli turib, ojon ishlarga ketmaslaridan, ojon duo qiling, bugun imtihonga ketyapman deb so'rayman. Har doim o'zimdan o'zim qilarlar. O'shanda yaxshi topshirib chiqaman har doim. Yashang. O'zingiz har doim so'ray olasizmi duoni? Yo'q, o'zlari ham qilarlar endi, baba o'zingiz so'rab. Qilishmasa-chi, duo ham so'rab ham olsa bo'ladi. Bo'ladimi? Ha, xuddi hozir men chaqirib ovqat so'rab olganimdek. Chaqiring ovqatni. Shahzodaxon. Ha, juda eshitdi. Shahzoda. Ovqatda men kamchilik bilmadim. Sho'rva ham juda shirin chiqqan. Birinchi suv yeguliklari ham juda antiqa bo'lgan. Menimcha sho'rva boshqacha bo'lishi uchun kabachka qo'shilgan ekan. Shuning uchun mazasi boshqacharoq bo'lgan shekilli. Ikkinchisiga ajabsandi, sho'rva tortishdi. Ichidagi bedana tuxumni aytmasa, hech narsasi ajablantirmas ekan, lekin mazasi hayotmi sho'rvaga o'xshar ekan. Mazalari yaxshi. Ajabsandi sho'rvamizga, gap yo'q. Hali men unaqa sho'rva ichganim yo'q edi. Yaxshi chiqqan. Ta'mlariga ham hammasi me'yorida joyida hammasi. Sizni kimdan men chiroyli so'zlarni eshitmoqchiman. Telefonda. Eshitamiz. Endi duo deganda gap, duoda hamma gap qotdi. Bitta narsa, Dilfuzaba, uzr. Bugun ertalabdan shu qo'lingizni duoga ochib, yarim soat duo qilgan bo'lsangiz. Undan ham shu, kechasi bilan. Kechasi bilan hatto. Natl namoz bilan. Hamma gap endi duoda de endi. Qopdi. Men duoda gap ko'p, lekin duo bilmaganlar ham bo'lishi mumkin, lekin endi biladi, lekin qalbida etish mumkin. To'g'ri-da, endi bir xilda uyaladim xatpa duoni. Endi biz qo'limizdan kelgancha ona jonlarimizdan, qaynonalarimizdan eshitgan duolarni qilamiz bolalarimizga. Shu Alloh mana shu yildan beri, shuncha paytdan beri hammamizni saqlab kelyapti.
duoda gap qirsa qotdi. Bir rivoyat eshitganmisiz Nigora? Qanaqa? Emishki bir farzand hamisha yer yuzida eng omadi chopgan. Hamma ishda qayoqqa borsa ham darrov ishi bitadigan. Cho'ntaklari halol pullarga to'lib qaytadigan farzand ekan. Hattoki farzandni o'zi ham hayron ekanda bu holga. Yo yaratgan egam, qaysi xislatim senga yoqdi-yu, meni doim shunaqa qo'llab-quvvatlaysan deb o'zi ham hayron qolar ekan. Chunki biror ertalab onasidan duo olib ketmasgan. Shu yelib yugurib onaman ketdim ketar ekan. Onaman ketdim. Ona bechara orqasidan o'tirib 2 soat duo qilar ekan. Keyin kunlarning birida onasi vaqti soati yetib qazo qilibdi. Bolani ish yurishmay qotdi. Pullari ham yo'q. Omadi ham chopmabdi. Shunda u bir narsani anglab yetibdi. Bu meni ortimdan duo qilib qolgan onajonimda gap ko'p ekanda aslida. Eh onajonim, qani edi qaytib tirilib kelsangiz-u, men har tong sizdan duo olsam deb yum-yum qabrga borib yig'lar ekan. Onalarning haqiqatdan farzandga bo'lgan mehri shu duo orqali bildirilsa kerak deb o'ylayman. Sababi ona ikki qo'lini shu birlashtirib farzandi uchun duo qilayotganda o'zi uchun emas, turmush o'rtog'i uchun emas, yoki farzandining xotini, ya'ni turmush o'rtog'i uchun emas, faqatgina shu o'zini jigarbandi uchun chin dildan duolar qilib Allohdan faqatgina uni asrasin, uni to'g'ri yo'ldan yurg'izishni, hamma yaxshi niyatlarni so'raydi. To'g'ri Nigoraxon, lekin bilasizmi, baribircha duodagi hikmatda ham gap ko'p. Masalan, men sizga hozir izohlab beraman. Qana qilib? O'sha onalar bolani ortidan betama duo qiladilar. Onani duosida tama bo'lmaydi. Agar birovlar duo qilsa, mana masalan aytaylik, ishini yurgizsiz, voy Xudoyimiy, baraka toping, shu ishim yurishmay turuvdi, baraka toping, ming rahmat deb duo qiladi. Yoki aytaylik, doktor bir hojatingizni chiqarsa duo qilasiz. Yoki aytaylik, bir yo'lda yo'lovchi agar borayotgan bo'lsa, o'sha yo'lovchini tushirganga taksistni masalan duo qilishi mumkin, haydovchini. Lekin onani duosida tama bo'lmaydi. U astoydil yaratgandan bolasini sog' omon qaytishini, cho'ntaklari halol pullarga to'lishini yaratgan egamdan betama so'rayveradi, so'rayveradi, yana so'rayveradi. Shuning uchun ham onasi bor odamlar hech qachon qarmaydi deyishadi. Beti taomlari juda mazali chiqibdi. Mazasi og'zimda qoldi. Meni ham kelinim qilarlar, lekin seniki boshqacharoq. U anaqaga o'ralmasdi. Quymoqqa. Beti nima? Bular quymoqqa qibdilar. Lavash xamiriga qilamanmi? Ularniki ham juda shirin, mazali chiqqan. Tuzlari ham juda joyida. Beti taomlari ozgina quruqroq bo'lib qoldi, lekin yaxshi bo'lgan. Ozgina piyozini ko'proq qilish kerak edi. Beti taomlari ham yaxshi chiqqan, yengillik bo'ldi men uchun. Qani? U tursin. Kim? Kelinni-da, yuring onajon deb olib chiqib ketsa bo'ladi-yu, meni xursand qilsa bo'lardi-yu, oz kech bo'lsa. Yo'q, bilishadi-ku shu narsani kutib o'tirishimni. Tavba qildim-ey. Nima, rostmi? Odam ham shunchalik shirinlikni yaxshi ko'radimi? Ko'radi, ko'radi. O'zingiz ham yaxshi ko'rasiz-ku, men bahona o'zingiz ham masabiy bo'lasiz. Bu tan olmaydilar-da, endi shuni. Ana, rostmi? Ha, Nigora. Ana, men bahona. Ha, demasdan o'libman-mi endi? Ha, deb qutulaman-da sizdan boshqa. Boru shunaqa qaynilar bechara, uf, chakaga qursin shu kelinni. Shu ha, demasam bo'lmaydi deydi. Endi hozir men ham ha, demaslikka qo'ymaydi. Ha, siz o'zingiz ham yaxshi ko'rasiz, hozir ketadi. Yana davomi bor hali. Ha, boshlang Nigora, ha. Ha, qulog'i. Mana shunaqa-da, chakaga o'chinib aytib bo'ldilar. Bo'ldi, endi o'chdi chakaga. Yo'q, men sizga. Yo'q. Men sizga aytmadim.